umuman Parij muzeylaridagi taqdimotlari, mana Arab dunyosi institutida ham bizning boy merosimizga, etnografiyamizga bag'ishlangan ko'rgazma tashkil etilyapti. Bu qanchalik muhim edi? Albatta, mana shu Luvrdagi ko'rgazmada O'zbekiston tarixini eng muhim bo'lgan 2000 yillik davrni qamrab olinadi. Boshlanishi Aleksandr Makedonskiy davridan Yunan Bashkiriya va uni yakunlanishi Amir Temur va uning nabirasi bo'lgan Ulug'bek davridagacha bo'lgan tariximizni qamrab olgan. Shu bilan bir qatorda bu ekspozitsiyada mana shu davrga oid bo'lgan eng muhim eksponatlar birinchi marta taqdim qilinyapti. Bu eksponatlar O'zbekiston tarixini zarvarag'ini tashkil qiladi. Bunga o'xshagan eksponatlarni uncha-muncha dunyo xalqlarida, mamlakatlarida topish amr mahol. Shu bilan bir qatorda ularni otga bu yerda ko'rsatilishi O'zbekiston tarixini dunyo mamlakatlariga, xususan Yevropa mamlakatlariga ko'rsatishga xizmat qiladi. Biz bilamiz, Markaziy Osiyo O'zbekiston haqida juda ko'p eshitilgan, lekin uni bevosita taqdim qilinishi mana shu ko'rgazmada bu birinchi marta amalga oshirilyapti. Bir so'z bilan aytganda, mana bu eksponatlarning o'zi, unga bag'ishlab chiqarilgan katalog, o'ylaymanki, O'zbekiston tarixini Yevropa mamlakatlariga tanitishga va umuman dunyoga tanitishga biz boramiz. Luvr dunyoga tanilgan muzey, bu yerga dunyoni barcha mamlakatlardan kelishadi. Shu nuqtai nazardan olib qaraganda, mana shu ekspozitsiyani tashkil qilishi O'zbekiston tarixini, madaniyatini, eng muhim yodgorliklarni avvalambor dunyo ommasiga, qolaversa mutaxassislarga taqdim qilishga xizmat qiladi.